2022 yil 20 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Oliy Majlis va mamlakatimiz xalqiga yo'llagan murojaat nomasida ixcham va samarali davlat boshqaruv tizimiga o'tish zarurligi, bu borada hukumat, vazirliklar va hokimiyatlarning ish faoliyatini tubdan isloq qilish, ular uchun asosiy mezon faqat va faqat odamlarni rozi qilish ekanligi aytilgandi. Ushbu tashabbus asosida davlatimiz rahbari respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini samarali yo'lga qo'yishga doir birinchi navbatdagi tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonga ko'ra, vazirliklar va idoralarning yagona ro'yxati tasdiqlandi. Unda hukumatga bo'ysunadigan mustaqil vazirlik va idoralar soni jami 26 ta etib belgilandi. Jumladan vazirliklar 21 ta, qo'mitalar 12 ta, agentliklar 25 ta, inspeksiyalar esa 11 tadan tashkil etadi. Bunda qat'iy vertikal boshqaruv tizimi joriy etilmoqda, ya'ni qo'mitalar, agentliklar va inspeksiyalar yo'nalishiga qarab ma'lum bir vazirlikka bo'ysundirilmoqda. Sohaga javob beradigan tashkilotlar bitta vertikal boshqaruv tizimiga o'tyapti. Bu nima beradi? Bu tez qaror qabul qilishga, o'zgaruvchan paytda islohotlarni tez amalga oshirishda va eng muhimi yagona shu sohada davlatimizni siyosat yuritishga bu juda qulay usul hisoblanadi. Maqsad bitta. Ya'ni bu ham bo'lsa qo'l boshqaruvidan tizimli, aqlli boshqaruvga o'tish. Ya'ni ixcham va samarali davlat xizmatini tashkil qilish. Tizim ishlagan joyda sifat paydo bo'ladi. Sifat paydo bo'lsa samara bo'ladi. Farmonga ko'ra vazirlik va idoralarda budjet va nobudjet mablag'lardan moliyalashtiriladigan jami 17447 ta boshqaruv va ishlab chiqarish shtat birliklari qisqartirilmoqda. Shu jumladan vazirlik va idoralar rahbarlari o'rinbosarlar soni 207 nafardan 144 nafargacha yoki 30% ga kamaytirilyapti. Vazirlik va idoralarda xodimlarning umumiy cheklangan soni 56573 nafar etib belgilanyapti. Mazkur chora-tadbirlar natijasida 703 ta avtotransport vositasi va 10 ta bino bo'shamoqda. Shtatlar sonining qisqarishi hisobiga 1,5 trillion so'm, avtotransport vositalar sonini qisqartirish hisobiga esa 70 milliard so'm budjet mablag'lari iqtisod qilinmoqda. Kambag'allikning qisqarish va bandlik vazirligi Davlat xizmat rivojlantirish agentligi bilan hamkorlikda har bir lavozimni qisqarayotgan odamlarning taqdirini hal qilish, ularni qayerga joylashtirish mumkin. Oddiy misol, pastda quyida qandaydir vakant joylar bo'lgan bo'lsa, birinchi o'rinni ularga joriy qilish. Ikkinchidan, xususiy sektorga borishi mumkin bo'lgan Mehnat kodeksi va Davlat faoliyat xizmat to'g'risidagi qonunga amal qilgan holatda har bir ijrochi bilan individual ishlash topshirig'i berildi. Har biri bilan alohida. Va yana bir muhim narsaki, bu lavozimlarni hozir qisqargandan so'ng qayerdadir vakant bo'ladigan bo'lsa, faqat va faqat ochiq tanlov orqali ishga olinadi. Farmonga ko'ra, vazirlik va idoralarning nobudjet mablag'laridan qo'shimcha boshqaruv shtatlarini kiritish qat'iy taqiqlanmoqda. Biz avvalambor davlat boshqaruv organlarini o'zini isloq qildik. Endi biz ijro etuvchi hokimiyat organlarining ichida funksiyalarini biz optimallashtiryapmiz. Juda katta davlatning regulyativ funksiyalarini kerak bo'lsa, davlat xususiy sherikchilik orqali xususiy sektorga berish. Xususiy sektorning ulushini oshirish iqtisodiyotda samaradorlikni oshirish olib keladi. Mana shu funksiyalarni qisqartirish davlat boshqaruv organlari, ya'ni ijro etuvchi organlarda ishlashga yani ham yengillik olib keladi. Endi o'sha davlat organlari majbur bo'ladi o'zini bir qancha regulyativ funksiyalarini davlat xususiy sherikchilik orqali xususiy sektorga beradi. Farmonga ko'ra vazirlik va idoralarning markaziy apparatlari va hududiy bo'linmalarining tuzilmalarini shakllantirish bo'yicha yagona talablar tasdiqlanyapti. Endilikda vazirlik va idoralarning markaziy apparatlarida tarkibiy bo'linmalar faqat 3 ta shakldan iborat bo'ladi. Bular departament, boshqarma, bo'lim va mutaxassis. Bunda vazirlik huzuridagi qo'mitalar, agentliklar va inspeksiyalarda departament shaklida tarkibiy tuzilma tashkil qilinmaydi. Shuningdek, rahbar xodimlar va ijrochilar nisbati markaziy apparat bo'yicha kamida 3:1 nisbatda bo'ladi. Shu kungacha biz istalgan bitta vazirlikda oladigan bo'lsak, bu nisbat bizga 52 yillik edi. Ish yuklamasi ijrochiga tushadi. Endi bo'lsa, siz vazirligingizda 100 ta xodim bo'ladigan bo'lsa, sizda 33 nafar rahbar va 66 nafar ijrochi bo'lish kerak. Ya'ni nisbat aniq belgilab berilyapti. Bu ijrochilarning asosiy hujjat ustida ishlaydigan, islohotlarni amalga oshiradigan ijrochilarni sonini ko'payishi bu islohotlar samaradorligining bitta belgisi hisoblanadi.
Farmon talablari asosida endilikda har bir vazirlik va idora faoliyati mutlaqo yangi tizim asosida tashkillashtiriladi. Shu maqsadda 16 yo'nalish bo'yicha aniq takliflarni o'z ichiga olgan prezident qarorlari loyihalari kiritiladi. Xulosa o'rnida aytganda, ma'muriy islohotlar tashkilotlar yoki xodimlarning sonini shunchaki qisqartirish emas, balki asosiy g'oya yangi tizimni yaratishdir. Bunda qo'l boshqaruvidan tizimli tahlil asosidagi rivojlanish yo'liga o'tish maqsad qilingan. Prezident farmonida aynan shunga alohida urg'u berilgan.